Rahmat, opa, endi baxtim ochilar ekanda. Garantiya. E, opa, nima qilyapsiz? Shunaqa udum bor. Orqasiga tepsa, baxti ochilib ketadi. Tushundingmi? Yo'q, e, mahallada erta uylangan братишка lar bor. Shularga bir teptirib kelay. Muncha qattiq tepdingiz? Ey, senga bo'lisi bilan qildim. Ha, shunga yarasha baxtim ochilsin-da. Ochiladi, bor. O, kuyov bola, hormang. Bizni bitta tepib qo'ying, baxtimiz ochilib ketsin. Ha, bizga o'xshab yuring. Agar shuni niyat qilibsizdan uylanaman deb. Gapxonam kirishib ketibsizda. O, sen qoluvding gapirmagan. Buni hammasini yeyishim shartmi? Shart, shart, shart. Bosing, bosing. Bosim, bosim, somsasini yesangiz, kuch beradi. Keyin yashilib tepas, baxtim ochilib ketadi. Faqat chap tarafimda debmang, o'zi нагрузка uyadi. Chif, ha? Ya, alish kalish. E, tirjamay o't. Ebe, ana nima qildi? Teptirsang baxting ochiladi deganingizga mahallada kim uylansa teptirib yuribman. A, shuni o'rniga ishlab pul topsam, davlat uylanardim. Tupay. Nima, shuni vaqtliroq aytmadingiz? Kim qanaqa irimlarga ishonib yuribman?